Rahmat aytishyaptilar. Sizdan tak qarab o'tmasin. Bizlarni shaqamiz 100% Hemen buyurun olalım. Allah razı olsun. Biz bunu elik takat verelim. Kazana sağ bu. Evet. Açık, iyi ver. Bu kovuran böyle böyle bir şey ama. Alo. Hop. Bana çektin mi? Ağam necha kilo oldinglar? Necha kilo oldinglar? Qo'yami? Açıver. Boshib chekirasiz 1 kilomi? 1 kilomi qiyin? Bo'ldi, keldi. Assalomu alaykum yangi To'rtko'l. Bugun 2025-yil 28 oktyabr sanasiga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Buyum bozorindamiz. Xudo xolasa sizlarga bugungi manfaatli videolarni chiqarishda davom etamiz. Musofir yurtdoshlarimiz uchun valyuta kursini aytib o'tamiz. Yevromiz 1 380 000 so'm bo'lib turibdi. Tangamiz 22 000 so'm bo'lib turibdi. Rublimiz 46 000 so'm bo'lib turibdi. Ya'ni 1000 rublimiz 146 000 so'm bo'lib turibdi. Dollarimiz do'stlar, dollar yana tushdi. Dollarimiz 1 200 000 so'm bo'lib turibdi. Ya'ni 100 AQSh dollarimiz 1 200 000 so'm bo'lib turibdi takiz. Xudo xolasa sizlarga bir chetdan sabzavotlarni, go'shtlarni, narx-navolarni bir chetdan ko'rsatishga harakat etamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz podpiska bosib qo'ying. Inshaalloh sizlar shuni manfaatli videoni chiqarishda davom etamiz. Kommentariyada nechta narsani chiqarishimizni yozsanglar, agar ko'proq odam, bir odam emas, masalan, ko'proq odam shu narsani qo'llab-quvvatlasa, ya'ni like yig'sa, taxta bozor deymi, go'sht bozor deymi, продукт bozor deymi, no yozsam, ko'proq shu narsa like qilinsa, xudo xohlasa shuni chiqarishga harakat etamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz podpiska bosishni unutmanglar. Instagram tarmoqlarimizdan o'tib qo'yinglar. Instagramdan xuddi shunaqa yangi To'rtko'l deb yoziladi. Shu yerga o'tib podpiska tashlab qo'ysanglar, xudo xohlasa xursand bo'lamiz. Sizlar uchun harakat etamiz. Bir chetdan xudo xohlasa narx-navolarni ko'rsatib boshlaymiz. Bananlardan boshlaymiz, xudo xohlasa. Bananlar nerniki bu? Assalomu alaykum. Ekvador. Ekvador, ha? Ava. Ekvador. Yaxshi bilan. Yaxshi bilan, Pechati. Buni bilgan o'zi biladi. To'ychilar ana. To'ychilar ham arzon aytib beramiz. To'ychilar arzon aytib berasan. 2000 so'm beramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Ekvadorniki 20 000 so'm, ari 19 000 so'mdan tushadi u. Xitoy banan. Xitoy banan bo'ladi, ha? Bular Ekvador. Bilgan odam biladi Ekvadorning mazasini. Aha. Bular tabiiy o'sadi, dori qo'shilmaydi bu narsaga. Ha, tabiiy chiqqan o'zi, ha? Gap bo'lishi mumkin Yildan emas. beri yeb turgan narsa. Xitoy bananlar masalan 1-2 yildan beri endi chiqib boshladi. Do'stlar, hamma shunday свежий bananlar bo'ladi. Qarayib qolgan emas, hammasi свежий. Xudo xolasa, to'ychilar uchun hozir 20 000 so'm o'tirib, to'ychilar uchun kelishlardi, ya'ni ko'proq olganlari gelishib qaytib beradi xudo xolasa. Xo'p, nomerlarni aytamiz. 88lik 037 60 06. Sog' bo'ling. Shu nomerlar bog'lanasizlar xudo xolasa. Xolada istasanglar, bu yoqda xolada istak, hasiplar, moylar desanglar. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz, xormon? Xolada necha so'm bo'pti og'a? Hodisda 55 ming so'm. 55 000 so'mdan, aynan. Hasiblar boyina. Hasipcha so'm? Hasib bilan kilosi 60 ming so'm. 60 ming so'm. Переправа 200 so'm solinadi. Gap bo'lishi mumkin emas. Ichine чеснок, приправа si, go'sht hamma narsa solinadi deydi. Gap bo'lishi mumkin emas. Maylaringiz Do'ng moylar kilosi 30 ming so'm. Kilosi Danasi 30 ming. 5 ming so'm. Danasi 5 mingdan, ha? Nomerlarni aytamiz. Nomerlarimiz gapdan chiqqan hali. Bo'ldi, bo'ldi. Keyingi safar aytamiz. Xudo xolasa kuzatib boringlar. Bu yoqda зелень larimiz bor yine. Assalomu alaykum. Piyoz necha so'm bo'ldi bog'i? Uchisi 5000dan. Uchisi 5 mingdan. Укроп lar 6000dan pachkalari. 6 mingdan. Pachkisi 2 dona bo'ladi, ha? Uch Redis, pachka bor. ha, 3 dona bo'ladi. Rediska, 5000dan. rediska 5 mingdan. Gap bo'lishi mumkin emas yana. Imbir necha so'm bo'ldi? 100 ming so'm yana. Limon? Kilosi 40 mingdan. Ular Ikkisi 5000dan bo'ladi. ikkisi 5 ming so'mdan xudo xolasa. Bu yoq tarafdan xudo xolasa yarmarkamizni, go'shtlarimizni, oziq ovqatlarni ko'rsatishni boshlaymiz bir chetdan. Xudo xohlasa, yana tovuq go'shtlarimiz, bag'irlarimiz свежий свежий gap turibdi. Yana o'zi rangidan ham bilinadi. Yana mana tortilganlari tayyor tovuqlar. Oyoq qancha so'm bo'ldi, сестра, assalomu? Oyoqlar 38 ming so'm. To'ychilar bo'lsa arzonroq aytmang. Arkin duravering, menga sizni tushirmadim, arkin duravering. Pastni tushirib turibman. Xo'p, bular nima go'sht bu? Мясной, ha? Necha so'mdan мясной? Мясной 28 ming so'mdan. Doshiq? Doshiq 12 ming so'mdan. Bag'rammi? Hasipdan. Sizlar 50dan 45dan ishlab beramiz to'ychilar. To'ychilari 50 dan 45 dan. Manevr tortilganlari 20dan aksiya qilib 20 ming so'm, 19 ming so'mdan. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu do'mbaqmi bu? Do'mbaqlar 20 ming so'mdan. 20 ming so'mdan ana do'mbaqlar. Bu indik go'shtmi? To'ppa свежий si geldining. Ana свежий. Voy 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 voy. Ana. Свежий ekani ko'rinib turibdi, xudo xohlasa. Xodislar necha so'm? Hodislarni 50dan 45dan qilib beramiz. 50 dan 45 dan yine do'stlar. Bu nav indikmi bu? Bu do'mlag'oni, bu свежий si. Buni 28 beramiz. Aha. Şimdi 30dan свежий si. Gap bo'lishi mumkin emas. Bular bel qismi. Nomerlarni aytamiz. 99 Aha. 540 19 18. 98 shu nomerlar bog'lanaversa, xudo xohlasa. Paket var. Как положено yine. Assalomu alaykum. Mana tatilganlar necha so'm bo'ldi? 20 ming so'mdan. Dosib ne? 12 ming. 12 ming. Bag'ir 12 ming. 12 ming so'm. Oyoqlar nari? Bunda o'n oyoq u. Indukni oyoq yine. Bu do'mbaqmi, navi? Dombak bular. Navi deysiz? Dombak bular. Do'mbaq, ha? Мясной dombak. Necha so'mdan? 22 ming so'm bu bağda bakıp turibdi. Gap bo'lishi mumkin emas yine. Bu navi indukmi bu? Bu induk. Bu induk. Necha so'm? Kilosi 30 ming so'mdan. Kilosi 30 ming so'mdan. To'ychilar bo'lsa ne? Aytib beramiz. 28dan beramiz. Свежий na gundayni gunda oldirib turibmiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Мясной dombaklar so'yilib turibdi. Ha. 4 kilo, 5 kilo gap turibdi yine. 4 kilo, 5 kilo keladi, ha? Iri. Gap bo'lishi mumkin emas. Nomerni aytamiz. 99 va Aha. 758 12 47. 12 47 shu nomerlar bog'lanaversa, xudo xohlasa. Yon tarafimizda ham hamma yer do'mboq, xudo xohlasa, yine manevr tatilganlari как положено paketda o'zlari ishlaydilar, qo'l tegizmay. Assalomu alaykum, сестра. Yaxshimisiz? Harmang. Bag'ri, yuragi bor ekan. Ha, necha so'mdan bular? 13'te. 13 ming so'mdan yine. Gap 12 ekan bor, lekin 12 liki milliy emas. Ha, 13 liki свежий bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas yine. Bel qismi Bular 30 ming so'mdan. 30 ming so'mdan yine. Manevr tatilganlari 20 mingdan. 20 ming so'mdan. Oyoqlar ne bu oyoqlar? Ayakkabı 38. Gap bo'lishi mumkin emas. Doshiq necha so'm bo'ldi? Başlık 12 ming so'm. Shakar 11 ming so'm shakar. Gap bo'lishi mumkin emas. Nomerni aytamiz to'ychilar uchun. To'ychilar uchun 90'lık, 90lik 709, 709 11 99. 11 99. Xudo xohlasa, shu nomerlar bog'lanaverasizlar. To'ychilar uchun desanglar, tovuqlar desam, moylar desam, bedana tuxum desanglar ham, manevr tatilganlari, bag'irlar desam, hammasini xudo xohlasa chiroyli narxda kelishib beradi. To'ychilar bo'lsa arzonroq aytib beradilar, xudo xohlasa yana. Voy, bu onasilar shunga kerak bo'lsa, hozir bir chetdan go'shtdan ham ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa. O'sha 95 ming so'm, ho'kiz go'shti. Gap bo'lishi mumkin emas. Xohlasa. Mana oyoqlari, voy voy. Tonnali qo'ychi so'ydingiz, ne balo bu, ey. Oyoqqa qarang, mana durishini qarang. Gap bo'lishi mumkin emas yine. Shurika harmang. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ana go'sht. Ana. 20 so'm. Gap bo'lishi mumkin emas. Lakka. Oyoq kattalgan qarang mana. Katta o'kiz so'ygan o'xshaydi. Bu nima so'ydingiz? O'kiz so'ydik. O'kiz, ha? Gap 95 mingga sotdik. 95 ming so'mdan. Yine 95. Boshqa yerlarda 120 ming so'm bo'lib turmoqda. 95 ming so'mdan. Qo'ying, o'kiz go'shti. O'kiz go'shti. Hali juma kuni bo'lsa 90 ming yetib beramiz. Juma kuni o'kiz go'shtimi, qator go'shtimi? O'kiz go'shtini 90 ming. O'kiz go'shti 90 ming qo'yib beramiz. Juma aksiyasi bundan keyin 95 ming so'm o'zi sotiladi. Sotiladi shu yerda. Her cuma günü 90 ming so'mdan. Gap bize javob shurika. Точный, kelaversizlarmi juma kuni? Kelaversin, xudo xohlasa. Lakka deb uchun. Gap bo'lishi mumkin emas yine. Juma kuni xudo xohlasa aksiya qo'ydik. Aksiyani zo'ri xalqimiz uchun. Bir gün ishlaymiz qo'ldan kelgancha. Xudo xohlasa. Bog'lar necha so'm bo'ldi? 70 ming so'mdan beramiz. Bog'lar 70 ming so'mdan. Чистый bog'lar, xudo xohlasa. Qo'rg'ani? Qo'rg'on ham 70 aytib beramiz. Qo'rg'on 70 70 ming ming so'm. so'm. Yog'lari 50 ming so'm. Bu nima bunchalik yog' bu? Mashalloh. Navbatli bo'lib ketgan endi. Boy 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 boy. Gap bo'lishi mumkin emas. Yine yiliklari 60 ming so'mdan deydi yine. Gap bo'lishi mumkin emas. 300 go'shi yine. Pasporti bilan bu. Pasporti bilan turibdi. Yine bu Gap qillar bo'lishi yana mumkin xohlasa. emas. Bu şeyleri var desa suyangiz bu qillarni yine beramiz. Ana. Yine go'sht. Anca yine lakka yeri xudo xohlasa. To'ychilar bo'lsa kelaversin beramiz. To'ychilar bo'lsa undan ham qaytib berasiz. Qaytib beramiz. Go'shtni yeb bo'lib aytib beramiz. Sifatli go'sht. Sig'ir pig'ir emas ya. Asib qo'yib aldab bunday bunday narsa yo'q xudo xohlasa kelaversin. Yo'q, Go'shimizga xo'sh. garantiya 100%. 100% garantiya axir. 100% To'ychilar uchun xohlasa kushxonaga borib ko'rib olasizlar. Aytib ishlatib bo'lib aytib beramiz, shu darajada aytib beramiz. Yeb ichib ham bo'lib pulni olib kelarsizmi? Garantiya. Mashalloh, onasida garantiya. Nomerlarni aytamiz. 94 bilan 906 26 26. 94 906 26 26. Xudo xohlasa nomerlarga bog'lansanglar, shu kassobda shunday svejiy o'kis go'sht so'yiladi. Xudo xohlasa bundan keyin yana go'sht tursalar gap bo'lishi mumkin emas. O'kisni lakkasi boshqada 120 ming so'm bo'lib turibdi. Realni 95 ming 95 ming so'mdan. 25 ming so'm xalq 25 ming so'm xalq uchun go'shtlar. Xudo xohlasa. Gap bo'lishi mumkin emas. Sifatdan sifat go'shtga kerak bo'lsa, Xudo xohlasa shu kasobga murojaat etaverasizlar. Inshaalloh bizlarni kuzatib boringizlar. Shunday manfaatli qo'shib davom etamiz. Sog' bo'ling, boy bo'ling.